Mana shuni, mana shu gold payapsiz-da siz orqasidagi. Ha. Yo, o'zi bunaqa goldlar faqatgina nima narsada ko'rinadi xolos-da. Uni misol uchun xrom holati bo'lishi shart-da logon. Ha. Bular qimmat ko'rsatmaydi. Akan deganda, haligini o'qib qo'ydilar, pastda. O'qib qo'ydilar, yorta degan. Yo, bu rostdan tilla bersa, quyosh tog'langanini tog'lanadi-da, rostdan. Yo. Narsani bermoqchi bo'lgan. To'g'ri, u joyda bilinadi, chiqqan joyda bilinadi. Ha. Xuddi shunaqa. Eng minimal ko'rinish hashamat. Misol uchun Apple ga qarang, juda oddiy, prosta oq qorada ishlatasiz, yo, boshqa hech qanday narsasi yo'q. Bu kim ekan? Kimniki shu? Sizniki kimmi? Boshiga nima ish qilib olsinlar? Bu investorni nima qiladi? Ya'ni invest kechada shudan investorlar bilan eng startaplarni bilib atrofni dumaloqqa yo'qotdi o'zi. Atrof. Faqat oqni o'zimi logo? Yo'q, atrofdagi kod bilan ichki oq. Instagram. Fonu kod. Fonu kod. I amtolu. Qarang. O'zi logoni Telegramda ko'rsatdim o'sha. Ha. Logo zo'r ishlangan. Zo'r ishlangan. Miyada qolib ketgan lekin zo'rligi. Vizualga olib chiqib bera olmaganda dizayner. Ha, g'oyasi kelgan yaxshi narsa, lekin uni vizual holat yetkazib bermagan. Yo'q, gap qarang, mana qana narsa bor. Tasavvurdagi g'oya bor, vizual chiqarib berish. Tasavvurda zo'r g'oya boshlangan. Oxirga yetmay qolgan, bu yo'lni chiqarib bera olmagan. Bu marketing jihatidan rangni zo'r tanlab beradi market o'g'ri. Shakllar zo'r bo'ladi. Shaklni baribir yaxshi ularga ishlash kerak. Qarang, biz nima ko'rsatayotganimiz emas, mijoz nima tushunayotgani muhim. Ha. Eng olti qoida mana shu yerda. Logotipda ham, marketingda ham, reklamada. Shunaqa. Biz mana shuni tushunyapmiz bu yerda. Bu kimniki bu? IT. Nima ish bu? Nima IT, nima ish qiladi? Programming. Programma yozasizlar, dasturiy ta'minot bilan shug'ullanadigan korxona mana. Google Chrome'dan boshladi. Bu bu ham xuddi shu, bu yerga aytgan gap ham stock saytlarida juda ko'p. Balki logomaker saytlarida yasalgan bo'lishi ham mumkin. Ha, shuni aytamanmi? Logomaker saytlar bor, hozir tekinga logo qilib beradi, 3 dollarga shundoq generatsiya qilib beradi, generator qilib beradi, sizga 100 ta variant beradi, ko'rib o'tiraverasiz. Shuni ham o'rgatib qo'ying. Ha. Sun'iy intellekt orqali bo'ladi. Xolosalar o'rgatib qo'yaman, lekin 1 tinga foydasi yo'q. Umuman ne originalni ish chiqadi. Xuddi shunga o'xshab qolgan. Agar buni misol uchun qaraganda unchalik zo'r tushunmaydi ham. Buni bitta qaraganda misol uchun juda minimal holatga olib kelish kerak edi. Va ko'rgan vaqtda o'sha dasturiy ta'minotni sal ochib berish kerak. Biz Muhammad Jo'xor aka, Muhammad Yusuflarni Pixar degan loyihasi bor. Bilsangiz, o'shalarga logo qilib berdik, o'shani ko'rsatib ketaman, ko'rasiz shunda. Shunga yaqinroq narsa. Oh, result. Kimniki? Result. G'irt xato yozibdi-da. Rezultning o'qimatkazga o'xshab qolgan bu. Result bundan olmoqchi. Bu xarobni chizig'i bormi? Bunda yo'q. Telegramni sarob beradigan Telegram. Nima qaraydi? Nafsiya. Imkon qadar simvoldan boshqa simvolga o'tish kerak yoki o'zi kompas degan juda ham zo'r logolar qilsa bo'ladigan naming. Ya'ni bu kompas nomiga juda zo'r narsalar qilsa bo'ladi. Kompas nomiga narsa ko'payib ketgan, nemni boshqa rename qilish kerak. Ha, birinchi o'rinda shu. Siqasi ketdi kompas. Sokim gapiryapsiz. Ha. Endi ba'zida nom o'zgartirish ko'p brendlarda muammo bo'ladi, shuning uchun nom o'zgartirish ko'p taklif qilmayapman.